Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan Hardamgida Kosmos. Bu videomizda Karchimulyator 2 o'yinini o'ynab ko'ramiz. Yangi obnoveliyani kelgan. Aslida o'rtada ko'p obnoveliyalar bo'lgandir, lekin men endi kirib ko'rdim va bu yerda 5 ta yangi bizga moshin qo'shilgan. Shularni ko'rib chiqamiz. Keyin boshqa yana obnoveliyalarga keladigan bo'lsak, bizda drift qo'shilgan. Ya'ni endi o'zimizni Kol durmaz bilen klip kamsam yaxşıydı. Bunu sen de keyinçalik aytib beraman sabırlarını. Keyin yaxşı funksiya qoşuldu. Yani maşalarda endi orqasiga oturup kursak ham bo'ladi. Fakat endi bir dona dostlarımız bilen birge bir oynayıp şu maşalar orqasiga otura olsak bo'ldi. Keyin driftdan chiqadigan tutundu. Rangini qissak ham bo'ladi. Bu ham yaxşı funksiyalardan biri. Ve kartamızda oyun kartasını tobora to'ldirib zerikmayotgan garajlar ko'paymoqda. Endi davlat evaziga olayotgan uylarda hammasi garajlar katta bo'lyapti, lekin bizda haligacha o'sha 2 milli uy. O'sha uydan boshlaymiz. Yangi funksiyada biz o'sha avtozajgani deb adashtirmoqdaman hozirroq. O'sha mashinamizni o'zimiz o'chirib yoqishimiz mumkin. Bu yerda o'sha igra degan mana nastroykasidagi igradan avtozajgani degan joyini o'chirib qo'yishni tavsiya etaman sizlarga. Chunki hozir pastda ko'rsataman. Mana Avto zajganiyada mashinaga o'tirishimiz bilan mashina yonadi, lekin uni o'chirib qo'ysak, hozir men o'chirib qo'yganman, yonmaydi. Bitta menga yoqmaydigan tarafi shu tushganimizni o'chish kerak mashin. Ya'ni bizni personaj o'chirish kerak, lekin shu o'chmaydi da do'stlar. Shunisi menga yoqmaydi. Agar avto zajganiyada o'sha igrada joyda turgan bo'lsa, bu ana bo'lmaydi, nima deydi? O'chib qolmaydi da. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. O'xshamay qoldi. Ko'rasizlar? Uçmaydı, maşınakı uçmasın ki yokmaydı. Yani maşını uçurup düşürsünler, eğer anasını olmayan bu sözler. Tuşlarımın yine kayıtı yanıp oladı. Şunu için ben şu funksiyonu uçurup koydum. Uzu avtomatik yanmaydı. Bu mesela doğru, bitti maşını taşa, başka maşını kaydıp, ta oyunu çıkıp gitmek onlayınca, uçuşa maşını hani doğru, benzin tüge, bak bomboş bölüldü. Şunu sümenge yokmaya yaptı. O'zi o'yinga kirganimdan beri eng yaxshi sezayotgan narsalardan biri bu bak yomon tez. Ya'ni mashinani o'sha tez ketib qolyapti. O'sha benzinlari ham nimasi bo'lsa hammasi tez ketib qolyapti. Elektrokardan xato mana shunaqa motorlilargacha. Ketdik. Bu ananda nomi Toyota Supra do'stlar. To'g'ri esimga kelmay qoldi, biroz titkiladim. Toyota Supra va yondagi qo'shnilarni ko'rayotgan bo'lsalaring ataylab endi kinolarda videolarda ko'rgan uchun 3ta legendarnini bitta joyga yig'ib qo'ydim. Endi ketdik. Hozir kartani bir joyga boramiz. O'sha kartani yo'lda o'sha hozirgi bitta mashinani tuning qilganman. Kim Sapshesto degan joyni ko'rgan bo'lsa, hammasi bor. Keyin qaranglar. Mana shunisi yana bir yoqmayotgan, yoqmayotgan menga taraflardan biri o'yindagi Tinchgina ketyapsan, pavorot qilib urilding, keyin orqasidan yana drift ham ochib, rul qishayib ketishi yoqmayapti. Bu slishkimda menimcha xuddi muz ustida yoki yog'di ustida yuradi-ku, u shunaqasida ketib qolyapti, mana yana bitta. Mana biz oldin borib to'nimizni tortib, mana qo'l do'rimizni tortib, shunchalik qila olmasdik-da. Hozir shunchaki rulni bitta buradi, yetib keladi. Shu taraflari ham bor. Parvozimda birinchi mashinam kim deysizda? Yozib qoldiringlar. O'sha yaxshi edi-da. Eng ko'p yurganim va hozirgacha ham turibdi. Faqat unda men kamroq o'ynayman, chunki tezroq yetib olishim uchun. Yetib keldik. Shu atashmasa shu garajim bo'sh edi. Bu oxirgi garajim menimcha sotib qo'yganim. Qolgani yo to'ldi yo bilmadim. Bu endi maqtanishmasi, endi aytmoqdaman. Telegramga ham o'tib obuna bo'lib qo'shishni tavsiya etaman. To'g'ri, doim aktiv emas, lekin bor do'stlar, onda-sondada. Uzoq turganlarga adminni beraman. Ya'ni shunchaki, masalan, uzoq qolganlarga-da. Bu bizni o'sha birinchi ko'rganda olaman dedim shu mashinani boru. Kelikdi, endi 50 kundan avvalroq chiqqan, shuncha bratishkasi deymiz, ya'ni ukasi. Qosi o'sha akasi bilan ukasini solishtiramiz. Hozir ko'rsataman sizlarga. Sizga asta albatta o'tamiz. Ungacha esa sizni yo'q. Undan oldin Steve Jobs yoniga o'tamiz. Mashinani qaranglar, yoqib qoldirdim. Baka turdan deylik
biri ketgan, ya'ni 3 bak to'la qismga bo'ladigan bo'lsak, ana qaytib kelgunicha nima bo'ladi? Keyin bu mashinani olishga tavsiya qilmaydigan sabablardan biri, qarayla 7-chi kursga ketyapmiz. Zo'rg'a 169 70 ga yetgani yo'q. Va mundaqa urilib ketishi juda ham yengil mashinku, shunda bitta urilsa uchib ketadi. Shuni so'qmayapti menga. To'g'rimi, hali biror marta bitta urilganga ham kuchaytirmaganman. Balkim shungadir. Balkim kuchaytirgandan keyin 210 gacha yetar. Anig'ini bilmadim. Keyin yo'lda esimga tushib qoldi. Orqasini ko'rsatmagandim o'tirib. Chunki hozirgi solishtirayotgan joyga borganimizda Steve Jobsdan keyin. Qani farq qilamiz. Agar anovi men jo'n aytmoqdaman do'stlar, men rosa kamaga qa ma'noda aytganim yo'q. Bu missiyadagi bizga kelig emas. Men o'zim ham o'zimni keligimni ham qilardim, lekin meniki ana pulga o'yinda pulga olinadigan emas. Haqiqiy bu ana pulga 7 dollarga sotib olinadigan mashina emas. Birgina farqi meni ruli anasi chiroqlari yonmaydi. Bu yerda esa yonadi. Shuning uchun ham mana keyin bu mashinada yurganlarda yumshoqqina yuradi qanaqadir. Shu sabablarga ko'ra ham men shu mashinani tanladim. Missiya deganda bemalol borib bersam ham bo'ladi. Shuning uchun balki men narigi yerlikda u paytda meni missiyalarda yopig'adida ko'pi. Shunda 3-chi ringgacha kuchaytirganman bo'ldi. Endi 6-ta ring bo'lyapti hozir. Farqlarni ko'ryapmiz. Birinchi yerligimizda, ya'ni akasida endi osonroq bo'lishi uchun aytayapman. Kaputida oddiy rasmga tushirib qo'yilishgan motorda, ikkinchisida esa anaqa teksturali. Keyin ichki salonlarda ham farq bor. Birinchisida oq edi, ikkinchisida esa jigarrang, ya'ni ko'chiroq ko'ja bo'lsa kerak, anaqa hayotda shuncha pulga oladi inson. O'shunaqa. Orqasi esa orqasida joyi kattagina, shuning uchun shu tufayli ham uni yangi vidi paydo bo'lyapti. Va shu tufayli ham u sekroq yuryapti. Menga yoqayotgan tarafi, endi sal ana ichini ko'proq qilish kerak edi. Endi Mercedes ichki saloni bilan ham mashhurku. Endi o'zi uning raqobatdoshi BMW esa tezligi bilan. Lekin qarayla, faralarda ham farq bor, ya'ni pavorotniklarga qarasalaring ham o'zimizni ana gelikda ustida ham bor. Hozir endi zamonaviylarda ularni ham olib tashlayaptiku. Endi hayotdagi aytayapman. Narigi yangimizda esa ular yo'q. Uni o'rniga ana bakovoyga qo'yishgan, bakovoy oynalariga. Endi do'stlar, qisqacha solishtiruv shulardan iborat edi. Hozir biz ana Supra'ni ko'ramiz, Toyota Supra'ni. Uni qana shuncha vaqtda, ya'ni men bu joyda Steve Jobs yoniga borib qaytganimgacha bo'lgan. Ko'ramiz qancha balkim tugab qolgandir. Benzinni aytayapman, ya'ni baka. Borsak. Ha do'stlar, anchagina yetdi, yarmadan ko'prog'i, ya'ni qolganini yarmadan ko'prog'ini yetdi, ya'ni u anchagina.
Şunca bansı fakir. Çünkü ham sizlerge tavsiye etmeyeyim dostlar. Sizler ham şuna kadar avtarazı yani uçurup koyuyorlar. Yani çöpken aynı uzun aynı uçurursalar. Çöpken aynı ki uzun yok muydu? Yani oturgan aynı ham şuna kabul adı. Yani mesela misyalarda hani mafya misyası var ki dükkan gorulu ki çıkayımızı. O şuna kadar yani de yok poysalayım oladı. Yani sırası oturup bosaslar. Kısa gene 1-2 sekund bosa ham ekonomi oladı. Xullas, dostlar, bugün video shularda video yoqdi degan umiddaman. Endi qo'ldan kelgancha harakat qildim. Karsimulyator haqida videolar yoqsa, kommentariyalarda fikrlaringizni qoldiringlar. Men bilishim uchun yoqayotgani yoki shu haqida men sal bosh qotirishim uchun ham kerak bo'ladi. Hammangizga xayr, sizlar bilan har doimgidek kosmos bo'ldi.